Mega Vision Project Workshop Limited. Gravity Pictures. IM Media ve China Films namoyişetede. Bio Masterman. Bio Master, kır yuvuşki master. Prodüserler Lee Joo-han, Terry Ma, La Pei-kan, Won Zin. İcraçı prodüser Zhen Pin. Boş prodüserler Zhen Wei, Jai Ho-chen. Prodüser He Lin Lu. Rollerde Andy Lau, Huan Xiaomin, Won Cho Lam, Michelle Ha, Nana Ou Yan ve başkalar. Milan Misyası. Selam cenap. Mana senge. Hocayın? Kızım adımız oğur ve hafli bir karışta közge kurulmaz. Kayırdadır kimdir bazen halal yaşaşını istemese halal yaşaşını istemese. Bu ayda ikinci berta hayatımga tecavüz kılıştı. Maaşımını aşırsayız bulardı. Ya mümkünmez mi? Rastan kim? Men... Görüşke. Bari men. Ha, tomoşa mı? Bunu xolajoyda ko'raman.
Eşit. Bu juda muhim topshiriq. Uddalasang dunyoni qutqarasan. Tushundim. Shvetsariyalik doktor Peterson o'lik yerda ham o'sishga qodir urug'larni yaratibdi. Mo'jizaviy urug'lar. Urug'ni yerga tashlab suv quysang, bir daqiqada niholchalar unib chiqadi va hosil beradi. Aql bovar qilmaydi. Xautang firmasi va uning direktori Luka Hoga ko'rsatish uchun mo'jizaviy urug'larni Shenchenga olib ketishyapti. Loning oilasi bir necha avlod mobaynida kambag'allarni talab kelishdi. Otasi o'g'irlik qilishni tashlagan. Aytishlaricha, u farzandlari hech kimni tunamasliklari kerakligini vasiyat qilgan ekan. Shuning uchun ikkinchi o'g'li Kaho Xautang firmasiga asos solgan. Endi u boy. Uning rejalarini bilishing kerak. Bu planshet hozir o'zini yo'qotadi. Besh soniya qoldi. 4, 3, 2. Tamam. Oye, men keldim. Emon, kung fu'ni o'rganganing shuma, shuncha yilni havoga uchirdingmi? O'zing goh-gohida hujum qilishni aytgansan-ku, bo'shashib qolmasliging uchun. To'g'ri, ammo murakkablik pasaymasligi aksincha oshishi kerak. Mabodo badaning o'shmayaptimi? Qiziq, shunaqa bo'lyapti. Nega bunday bo'lyapti? O'zingni kiyiming ham deyarli yo'q hisobida. Meniki har holda egnimda-ku. Aka. Latima deyma? O'zingiz nima deysiz? Kel, ko'rib qo'yay. Kelmas, qo'lingiz temirdek qattiq. Mayli. G'irromlik qilmaganingda men yutardim. Esing joydami? Bu ishga qiz bolani nega aralashtirding? Akajon, men kung fu'ni juda ham zo'r bilaman. Yengilib, sharmanda bo'lib o'tirmayman. Hech narsaga arzimaydigan kung fu bilan chet elga chiqasanmi? Lat yeganingda oyimga nima deyasan? Xo'sh, oyinga nima demoqchisan? Bolajonlarim. Nega hali ham uxlamayapsiz? Sho'rva ichishingni ko'rmoqchiman. Sho'rva mazaliga o'xshaydi-ya. Ha, foydali ham. Sovib qolmasidan ichib ol. Qariyalarning ispasligi shu ekanda, kecha itimiz kotletni menga yedirmoqchi bo'lib, esxonamni chiqarib yozgandi. Bo'la qol, tezroq ich. Ana shunday. Icha qol, qoldirma. O'zingga foyda-ku. Mazalimi o'g'lim? Mazalimi? Gapirsin-chi. Baliq yangigina ekan, a? Yaxshi dam olinglar. Men borib uxlay. Sizni kuzatib qo'yaymi? Oyjon, ehtiyot bo'ling. Itimiz juda aqlli bo'lib qolibdimi? Kun bo'yi vovullamadi. Ha, u yaxshi it.
Oğlum, buyumlarını sarılagan edim. Dedeyinin kung fu texnikasını sling sanatı haqidagi kitabını taptım. Onu o'rganmoqchiman. Xohlasang, senga ham o'rgataman. Nima deysan? Albatta o'rganaman. O'qib chiqay, balki shug'ullanarman. Bir o'zing uddalay olmaysan. Kel, men yordamlashaman. Qanday qilib? Bunday qilib. Buni o'qigin. 6 soatdan keyin hammasini o'rganib olasan. Osongina arqonlarni yechasan. Tushundingmi, bolajon? Tushundim. Barakalla. Kayon, yechib yubor. Oyim jurnalni o'qishingizni xohlayapti. Xalaqit berolmayman. Emon, Emon, yordam ber. Emon, yordam ber deyapman. Bandajni yoqtirasanmi deb o'ylabman. Jarimaga tortaman. Xoyan, moshingdan qirqaman. Chiroqni yoqinglar. Qorong'likdan qo'rqaman. Qutqaring! Xayrli tong, janob Lo. Xayrli tong. Xayrli tong. Ofisingizda faqat fotomodellar ishlaydimi? Hatto farrosh ham kelishgan ekan. Shvetsariyalik professor ajoyib urug'ni ko'rsatadi. Juda noyob narsa. Janob Lo, janob Stevens va doktor Peterson yetib kelishdi. Janob Lo, salom. Sizga va doktor Petersonga rahmat. Mana uchrashdik ham. Mo'jizaviy urug'. Suv quysangiz kifoya. Rekord qisqa muddatda katta hosil beradi. Bu rost bo'lsa, 3-chi olam davlatlardagi ochlikni yo'qotamiz. Bunga ishonish qiyin. Shuning uchun shaxsan o'zim amalda ko'rsatmoqchiman. Hozir o'zingiz ko'rasiz. Qiziq. Qumda nima ham o'sardi? Ajoyibligi ham shunda-da. Mo'jiza. Haqiqiy mo'jiza. Yesa bo'ladimi? Albatta. Yeb ko'ring. Xo'sh qalay, shirinmi? Endi Marsda ham olma o'sarkanda, a? Muhimi suv bo'lsa bo'lgani. Mo'jizaviy meva ocharchilikni yo'qotadi, ammo uning kasriga meva yetishtiruvchi mamlakatlar qashshoqlashadi. To'xtang. Muhim kengash ketyapti. Kirish taqiqlangan. Oh. Boshlang. Oh.
Vay ablahlar! To'xta. Bu tovush quroli. Unga bas kela olmaymiz. Oling. Qabul. Hammasi tayyor. Ammo bu. Xotirjam bo'ling. Ko'p silkinmang. Uchamiz. Ketdik. Kelishgan farroshmisan? Oy, sen sirama. Lokaho. Men agent. Sizni bilaman. Agent Boye, Brizon 9-chi raqamli agent. Interpolning eng muammoli agentlardansiz. O'tgan yili 3 ta mashina, 3 ta samolyotni pachaqlagansiz. Interpolga keraksiz shekilli. Shuncha muammolarga ham indashmayaptimi? To'g'ri. Shovqin sirlarni yoqtirmaymiz. Mo'jizaviy urug'larni ham tezroq qaytarmoqchimiz. Tushungandirsiz. Izlamoqchimisiz? Ha, yaxshi izlayvering. Sizning yordamingiz kerak. Oddiy odam bo'lsam qanday yordam berardim? Yo'q. Lokaho, kimligingizni bilaman. 30 avlod o'g'rilarini meros qildi. Voy. Robin Good ding. Odamni xafa qilyapsiz. Keldingizmi, dadajon? Ay, kimsiz? Oyjon. Oyjon. Ha, bo'ldi, yaxshi. Yaxshi qiz. Kimsiz o'zi? Gapni ham olasiz, ha? Xotirangiz ketib qolibdi-ku. Meni unutib qo'ydingizmi? Kechirim so'ramang. Ko'rishganimizdan xursandman. Sho'rva pishirgandim, yuringlar, ovqatlanamiz. Yuringlar, yuringlar. Oyjon, shirin sho'rvani dadangizga ichira qoling. To'g'ri. Kutib turing. Xo'p. Kim bu? Oyim. Xotirasi ketib qolgan, hamma narsani unutib qo'yadilar. Ah. Mayli, ishga o'taylik. Yolg'iz suhbatlashsak bo'ladimi? Mayli, yuring. Hay. Interpolning zo'r agentlari ko'p. Meni boshiga urishadimi? Gap shundaki, kompyuterlarimizni yorib berishgan. Agentlar haqidagi barcha ma'lumotlarni o'g'irlashgan. Menga yordamingiz kerak. Ishonchingizdan mamnunman. Ammo yordam bera olmayman. Mo'jizaviy urug' loyihasini xomiysiz. Uni sizning idoringizdan o'g'irlashdi. Javobgarlikdan qochib qutula olmaysiz. Uni kim o'g'irlaganini bilaman. Yaponlarning Serjo kompaniyasi. Rahbarini ham bilaman. Bir narsani bilmaysiz. Professor o'g'irlanmagan.
U mo'jizaviy urug' o'g'rilarini sherigi. Ular birgalashib urug'larni K-Max jinoiy tashkilotiga sotishmoqchi. K-Maxga. Urug'lar K-Maxni qo'liga tushsa nimalar bo'lishini tasavvur qiling. Vaqtingiz. Keling, bunday qilamiz. Sizni yengsam, men bilan borasiz. Bu mening telefonim. Uni cho'ntagimga solaman. Bir daqiqada ololsangiz, yengilaman. Yo. Uni men haliga cho'ntagimga solaman. Bir daqiqada ololsangiz, yengilaman. Qani? Ha? Hay. Ha, oling. Kotlet, oldimga kel. Yomon it. It qazdingizmi? Yo'q. Siz emas, u o'g'irladi. Sizga yana bir imkon beraman. O'zingiz majbur qildingiz. Yuzimga urolsangiz, men yutqizaman. Qani? Boshladik. Seni himoya qilish muqaddas burchim. Qalay? Qoyil qoldingmi? Baribir yuzimga urmadi. Bu hisobga o'tmaydi. Xitoycha poyga o'ynaymiz. Bu yerda 8 ta qayrilish bor. 8-inchidan keyin to'g'ri yo'l. Belgigacha boramiz. Belgiga birinchi borgan odam yutadi. 2 marta yutqazdingiz. Jonga tegmadimi? Endi ko'ramiz. Xo'sh. Shartni tushundingizmi? Unda boshladik. Doktor, janob Xongning ahvoli qalay? Ahvoli yaxshi emas. Hammangiz kirishingiz mumkin emas. Shu yerda kutinglar. Kimsiz? Liu Menman. Qurollanish bo'limi boshlig'iman. Liu Men? Ismingiz Li emasmi? Yo'q, Fan.
Ha, hozir bandman. Keyin gaplashamiz. Ma'zur tutasiz, janob Fan. Uning ahvoli qanday? Ayta olasizmi? Ahvolimi? Kechiring. Mashinangizni pacha oladim. Qo'yavering. Asosiysi omon qolibsiz. Omadsiz agentman. Sizdan ham battarman. Sharmanda bo'ldim. Qanday yordam bera olaman? Yerni qutqarishingizni xohlayman. Urug'larni toping. Ularni qaytarish kerak. Bu so'nggi vasiyatim. Uni ado eting. Bo'yi! O'ylab ko'raman. O'ylash kerak emas. Va'da bermasangiz orom topolmayman. Keyin ruhim qiynaladi. Bo'yi! O'ylab ko'raman, bu. Bo'yi! Harakat qilaman. Aytganingizdek qilaman. Bo'yi! Ta'ziyamni qabul qiling. Ahvoli qanday? O'ldimi? Unga dafn marosimi uyushtirish kerak. Telefonimni unutibman. Rosa bopladimmi? Gap yo'q. Shunday qamanda o'zi. Rosa kalaka qildik. Telefonim qani? Mana ekan. Yaqinlashma. O'zingga yomon bo'ladi. Eshik ana. Mayli. Hali ko'rsatib qo'yaman. Mana bu esa birinchi bo'lim. Shu ham kung fu bo'ldimi? Bori shuda. Voy. Zo'r ekan-ku. Yo'q, undalashmadi. Lumen. Bo'yi? Yangi qurol keldi deganding. Bormi? Ha, qo'l telefon oldim. Qo'l telefonlari orasida zo'ri. iPhone 1S. 1S. Xo'sh, kimniki zo'r ekan? Bizniki ham zo'r. Qurollanish bo'limidan. 3 yilda yaratilgan. 207 ta maxsus funksiyasi bor. Wi-Fi deyiladi. Bizning telefonimizda 707 ta funksiya bor. 707 tami? Mana bunday qila oladimi? Barakalla. Xo'sh. Qaray. Telefon o'zi ishga tushadi. Bu jiddiy qurol. Agar bilib foydalansa. Mana bu-chi. Oh.
Bo'yi, nima qilyapsan? Qo'ng'iroq qilishim kerak. Ha, telefonimizda 207 ta funksiya bor, ammo qo'ng'iroq qilish mumkin emas. Qo'ng'iroq qilib bo'lmaydigan telefon. Zo'r ekanmi? Nima qilyapsan? Urma! Urma, urma, urma. İltimos, urmang. Urma, urma. Bo'ldi endi, bo'ldi. Mana senga. Voy! Voy da! Bo'yi, chasuvni topdik. Makao bojxonasidan chasuvi topildi. Chasuvi? Sindikatning o'ng qo'li. Odatda u Kambodja atroflarida yuradi. Uning bu safargi vazifasi sindikatning shartnomalari bilan bog'liq. Aniq ma'lumotlarni qayerdan oldingiz? U yerda maxfiy agentimiz bor. Ammo kimligini bilmayman. Demak, Makaoga boramiz. Qolganini vaziyatga qarab aniqlaymiz. $1,000,000. Banki iki marta yutdi. Unga tiking. Yangi kelganlar tavakkal qilishmasin. Men tika qolay. Qara, yalang'och qolma tog'in. Bo'l, bo'la qol. Bo'l. Bo'l. Qalay, ko'zimni yumib seni yutib olaman. 9mi yo 10mi? 9mi yo 10mi? Bo'lishi mumkin emas. Tapam. Bank 0. Birinchi o'yinchi. O'yinchi g'olib bo'ldi. Shoshmang, qarz berishim mumkin. Xohlasang o'ynayver. Pulsiz qolishing aniq. Qo'yaver. O'zim qaytarib kelaman. Kechki ovqatga kelamizmi? Albatta. Hoy. Nima qilyapsan? Yo'q. Kim yengdi? Hali ko'rsatib qo'yaman. Emon, Kaho, Kayan xavf ostida. Tekshiringlar. Tez. Bo'pti. Hop. Ketib qolma. O'rta miyona zarba menikiga yeta olmaydi. Meni ko'rmayapsanmi? Korrida o'yini o'ynaymizmi? Kela qol. Adashtirma. Shoshma, suratingni. Adashtirsam-chi? Ha, hozir. Jigarlar qilichi. Oh,
Hay hay, ağrıdı. Qoy var. Qoy var. Oo. Buldu. Aa. Oy. Qonatuvchi gazmidi? O'zing bosding. Hey. Shoshma. Kimsiz? Dadangman. Valdiramang. Bu kulgili emas. Qalaysan? Qayin tuzimsan. Ko'zoynagimni ber. Nima bo'ldi? Kim? Qo'y yubor uni. Tuzukmisan? Unga qo'ng'iroq qilsam, javob berarmikan? Bo'yi, Kaho yo'qolib qoldi. Tashvishlanma, uni topdim. Kim bor? Tirik zot bormi? Faqat men borman. Bir haftagacha boshqa hech kim kelmaydi. Bu turmadagi joy. Hech kim seni qutqarmaydi. Rosa, sakradingmi? Ha? Lokaxo. Nega ishimizga burun siqyapsan? U yolg'iz emas. Ammo seni hoziroq o'ldiraman. Shoshma. Janubiy Amerikada, Amazonka qirg'oqlarida o'ta sirpush zaharli qo'ng'izlar yashaydi. Ular tirik jonzotlarning ichida yashaydi. Qolgan tuxumlardan 1-2 soatda yangi qo'ng'izlar ochib chiqadi va qurbonni tanasidan qonini so'rib oladi. Keyin tanadan tashqariga chiqish uchun o'ziga yo'l ochadi. Sen navbatdagi qurbon bo'lasan. Tabiatda ayyorroqlar tirik qoladi. Bundaylarni nonushtaga yeyman. Humo, Yunfei, oldini oching. U sovuqdan qo'rqqani uchun issiq joyga qarab harakat qiladi. Panjalarda tirnog'i bor, shuning uchun qayt qilib chiqara olmaysan. O'lganingda tanang soviydi va u o'zi tashqariga chiqadi. Qana, qana. Ko'rdingmi? Bu ayollar naqadar shafqatsiz. Nih. Mayli ketdik. Qonni ko'rishdan qo'rqaman, hushimdan ketib qolaman. Thank you.
Nima qilyapsan? Nega meni qutqarding? Sen kimsan o'zi? Qayt! Humo! Nega meni qutqarding? Kimsan? Ana u. Tuzuymisan? Aka. Ha, men o'zim. Yaxshiyam qo'ng'ish o'rnatgandim. Menga ber. Bu qo'ng'iz meni yeb tashlashiga sal qoldi. Yo'g'i. Kumush rang sochli Fumo degan qiz meni qutqardi. U Yusuf aydan, ammo qo'lida Wi-Fi bor. U sizning agentingizmi? Ehtimol. Milan? Bu İtalya maxsus xizmatining ma'lumotlari. Ammo men italyan tilini bilmayman. Kim uni o'qiy oladi? Rahmat. Chaune na bona don music trado a Milano spaghetti. O'zimiz tilda. Xo'sh, Yusipay Mahdi bazasi Yevropadagi eng zo'r xavfsizlik xizmatiga ega. Biz izlayotgan narsa o'sha yerda. Ular urug' haqida bilishmaydimi? Ammo biz bilamiz. Ular Sharqiy Yevropani tark etishmoqchi. Kim bilan uchrashishlarini ham bilamiz. Himoya tizimi haqida hamma narsani aniqla. Xo'p, bo'ladi. Barchasini aniqlashga harakat qil. Ikir-chikirlarigacha. Bu maxfiy laboratoriya kuchli qo'riqlanadi. Kiritish xizmati juda ham qudratli. Pashcha ham kira olmaydi. Eshik ochilishi bilan nafasingizni ichingizga yuting. Shovqinsiz yurishga harakat qilinglar. 25 desibeldan balandroq tovush lazer qurollarini ishga tushiradi. Ular sizni parchalab tashlaydi. Ehtiyot bo'linglar. Hazillashyapsizmi? Qurollar X, Y o'qlari bo'ylab joylashtirilgan. Bu yerda chivin ham omon qolmaydi. Tashvishlanmang, mo'jizaviy urug' bu yerda xavfsiz bo'ladi. Jim, 25 desibel, lazer turi. Gugu, oilaviy shampun. Darakchining 21 sonida o'qing. Alisher Fayz muchal to'yini qanday nishonladi? Hozir shoshib turibman. Muxlislarning mehri sahnaga baribir tortadiki san'atkor. Batafsil hammasini qarasin. Koreyaga ish bilan ketib, keyin hijratga otlanganlar qismati. Bir jinoyat tafsilotlari Darakchida. Korxona avtomashinasi uchun ham litsenziya kerakmi? Ushbu savolga mutaxassislar Darakchida javob beradi. Darakchi gazetasining 21 sonida. Soz. Doktor, shartnoma tuzasizmi? Hammasini gaplashib bo'lganmiz deb o'ylovdim. Siz sotasiz va 30%ini olasiz. Biz sotamiz, faqat narxi balandroq bo'ladi. Bo'lmaydi. Unda bizga 70%, sizga 30% bo'ladimi? Bunisi aniq bo'lmaydi. Unda bu yerdan chiqqach himoyamizni tugatamiz. Ular esa sizni darhol topib olishadi. Bu qanaqasi bo'ldi? Bunaqada siz yaponlar bilan kim ishlaydi? Kimgadir biz haqimizda gapira olaman deb o'ylayapsizmi, doktor? Bu nima o'zi? Nima? Eng yangi ixtiro. 3 kun ichida miyangizni to'liq ko'chirib oladi. Anaqasiga ko'chirib oladi. Salom. Aniq ma'lumotlarga ko'ra, Sisuye Petersonni o'ldiribdi, ammo uning xotirasini ko'chirib olishga ulguribdi.
mo'jizaviy urug' ham uning qo'lida. Undan skoki yetishtirishda foydalansak, yillik daromadimiz 5 barobar oshadi. To'g'ri. Sensiz stadionidagi uchrashuvingizni kelishib qo'ydim, xuddi siz aytganday. Hayır. Kichkina qizaloq shunaqangi zo'r hacker deb kim o'ylabdi? U hacker. Faqat ko'rinishi qizaloqqa o'xshaydi. Mayli. Ularning orasiga kiradigan bo'lsak, kiritish kartasini shuningdek Safiyaning ko'z to'r pardasini olishimiz kerak. To'g'rimi? Ko'z to'r pardasi bo'lmasa bo'lmaydi. Bu barmoq iziga o'xshaydi. Ko'z to'r pardasi betakror bo'ladi. Safiya 8 yil muqaddam turmush qurgan, 7 yildan beri yolg'iz yashaydi. O'zini juda yolg'iz his etadi. Unga qanday yigitlar yoqadi? Safiya trench kot kiygan yigitlarni yoqtiradi. Oxirgi yigiti xuddi shunaqa bo'lgan. Safiya yoshligidan Alain Delonning muxlisi. Shuning uchun trench kot kiygan yigitlarni juda ham yoqtiradi. Juda dedi past ekanmi? Mayli. Kostur pardasini xo'sh qanday olamiz? Doim trench kot kiyadigan odamni topish qiyin-ku. Unga kelishgan, musiqani tushunadigan romantik yigitlar yoqadi. Bunaqangi yigitni qayerdan topamiz? Nega kulasiz? U meni tasvirlayapti. Uni mahli yoqlishim kerak. Ay. Keyin uni ko'zini o'yib olaman. Taklif qildingizmi, demak borasiz? Albatta boraman-da. Bo'lmasa siz borasizmi? Trench kotdagi chiroyli yigitlar. Yangi xabar. Serpedagi agentimizni ismi Fuma bilan bog'lanishingiz mumkin. Tun kirdi. Meni qahva ichishga chaqirmagandirsiz? Nima gap o'zi? Bilasizmi? Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Bemalol. Nima gap? Bir qiz haqida, Fumo ismli qiz, maxfiy agentingizmi? Bu maxfiy ma'lumot nima edi? Bo'lmasa nega meni qutqarish uchun hayotini xavfga qo'ydi? Mendan qo'ng'izni chiqarib oldi. Uni sevib qolmadingizmi, mabodo? Aytingchi, u agentingizmi? Rostini aytaymi? Ha. Aytmayman. Voy, yaramasi. So'ramang ham. Baribir aytmayman. Uni shaxsan taniysizmi? Juda ham aqlli yigitsiz. Sevgiga yo'liqib aynidingiz qoldingiz. Doim shunaqaman. O'o. Bu borada tajribangiz ko'proqmi? Mavzuni o'zgartiraylik. Buni xohlamayman. Rostini ayting. Birontasini sevganmisiz? Yo'q. Nahotki. G'ashimga tegmoqchimisiz? Mayli. Rostini aytay. Muhabbat borasida sizdan o'tgan tentakman. Xotinim borada. Ajrashganmiz. 2 yil bo'ldi. Xotinimning aytishicha, bir kuni qaytib kelmasligimdan qo'rqar ekan. Ko'p narsaga erishgan bo'lsam-da, u eri dunyoni qutqarayotgani haqida maqtana olmasdi. Eri nima ish qilishini ham hech kimga
aytolmasdi. Kasbingizni o'zgartirsangiz-chi? Balki o'shanda qaytib kelar. Interpolga kelganimga ancha bo'ldi. Dushmanlarim juda ko'p. İşimi tashlasam yanada baxtliroq bo'lib ketaman. Xotinim aziyat chekishidan qo'rqaman. Ha. Xotiningiz yaxshi ayol ekan. Surati yo'qmi? Mana. Voy bu, chiroyli ekan. Ajoyib ayolga o'xshayapti. Bir-biringizga juda mos ekansizlar. Boshqa surati qolmagan. Mana ko'rasiz. O hali qaytib keladi. Rahmat. Siz bilan suhbatlashish maroqli bo'ldi. Ammo doim yutqizaman. Garov o'ynaymizmi? Kim mehmonxonaga oldin borarkin? Yutqizsangiz 82 yilning musallasidan olib berasiz. Men yutqizsam 2012 yilikini olaman. Foyli. Shart qo'yishni ham qotirdingiz-ku. Mayli, tovon to'lay qolay. Humo bizni agent emas. Poygali boshladik. Obbo muttaham. Esingizni yeb, meni yutishimga yo'l qo'ydingizmi? Rosa muttahamsiz, a? Mendan yaxshiroq emassiz. Har holda uchrashganimizdan xursandman. Buni nishonlash kerak. Ichkilik buyuramizmi? Bo'lmasam-chi, anchadan beri ichmovdim. Nomuncha tez? Uni men chaqirdim. Hali qo'ng'iroq qilmadim. Salom. Xizmat ko'rsatish. Shunaqangi tezmi? Afzalligimiz shunda. Rahmat. Xizmat ko'rsatishi zo'r ekan. Unda qilma. Navbatdagi qotillik. Navbatdagi qotillik. Aynan meni yaralashadi deb kim o'ylabdi ya? O'yinga bir kun qoldi. Hamma o'yinga boradi. Ahvolingiz yaxshimi? Bu
Aql bovar qilmaydi. Buni men ko'rganman. Sizni tushimda ko'rganman. Bir oy bo'ldi. Nega tushingizga kirgan? O'sha tushda men o'lib qolmaganmanmi? Sizni tushimda ko'rdim. Va bu joy ham. Shunda ikkimiz va siz bilan men birga edik. Men uyalyapman aytishga. Uyalyapman. Ayta qoling. Lekin men juda ham xijolatdaman. Ayta qoling. Lekin men iloji bo'lsa sekinroq o'lib qolmay tanim. Yaxshi. Chikilikni o'tkirroq qilamiz. Azizim. Ha? Juda ham ichkim kelyapti-da. Kechiring. Tuzukmisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Ahvolim yaxshi. Faqat yaxshi. Kelaman. Albatta. Kutaman. Kutaman. Teng. Kutaman. Yaxshi. Xotinimni bir ham sog'indimki. Qo'ng'iroq qilsam kim? Bo'ya, hammasi tayyor. Sizda ahvol qanday? Men tayyorman. Kaxoga ayting. Xavfsizlik tizimida 282 ta lazer nurlari 4 metr oralig'ida joylashgan. 8 xil almashinish usullari bor. Oxirgisi juda ham qiyin xaritaga o'xshab aylanadi. 2 yoki 3 daqiqaning ichida chiqmadi degani bu o'lim bilan barobar. Lekin Kaxoga bu muammo tug'dirmaydi. Xavotir olmang. Rahmat, bo'yi. Arzimaydi. Yaqinlaring bo'lgani yaxshida. Besh million. Uch million. Yo'q. Unda sotib olmayman. To'yin, men ichkaridaman. Bo'yi, tez ichkariga. Joydami? Hozircha yo'q. Tezroq bo'ling, vaqt ziq. Kaho keldi. Ishlar qalay? Bo'yi xavfsizlik tizimini o'rganib chiqdi. Unda ishga. Tushunarli. Lazerlar yongach 3 daqiqa vaqtingiz bo'ladi. Ulgurmasangiz tirik chiqmaysiz. Oraliq masofa 50 metr, og'irlik 70 kg. Aka, ehtiyot bo'ling. Ketdik. Ah.
Yana sen mi? Nega uni qutqarding? Nima bo'lganda ham odamku. Janob Lo, siz yaxshi odamsiz. Rahmat. Yana ko'rmay qoldingmi? O'tgan safargisi yaxshi saboq bo'lgandi. Lazerli muolaja qildirdim. Ko'zoynak shunchaki chalg'itish edi. Makkore! Buni baribir tushunmaysan. Qutqarishning yo'lini topaman. Chidab turishim mumkin. Hozir mo'jizaviy urug' muhimroq. Bu doktorning xotirasi. Ketdik. Nima bo'ldi? Nimalar qilyapsan? Sendan qo'ng'izni olib tashlash uchun qizib olyapman. Qo'ng'iz yo'q. Ha, to'g'ri. Kerak emas. Unday qilma. Menga yordam bergansan-ku. Aka, nima qilyapsiz? Nima chiroyimdan esqichingni yo'qotdingmi? Oyjon, men shahardaman. Nega unda uyda emassan? Bir narsani politsiyaga topshiraman, keyin uyga boraman. Ha, mayli. Tezroq kel. Jenshen, ko'katlar, banan, chichvara qo'shilgan sho'rva pishirdim. Tezroq kel, o'g'lim. Qayon va Emon oldiroq borishadi. Ularni ovqatlantira qoling. Janobga shaxsan o'zi rahmat aytmoqchi. Qahramonsiz. Qahramonsiz. Buyuk qahramonsiz. Ajoyib. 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 Katta, chiroyli eshitilmaydi, jaranglamaydi ham. Ha, bilaman, buyuk. Ham kelishgan, bizdan chiroyliroq. Nima desam ekan, 25 yil oldin uning kelishgan degan taxallusi bor edi. Bag'ri keng. Yo'qdan ko'ra, bor-da. Xo'sh. Mana bu 500 ming yuanlik pul. Kerakli buyum. Rahmat.
Bo'lmasa men bora qolay. Yo'q. Shoshmang. To'xtang. Sizga qancha gap aytishim kerak hali. O'tiring, o'tiring. Janob, uni bir yarim soatdan beri maqtayapsiz. Bechora rosa charchagan. O'tiring. O'tiring. Xo'sh, unda qahramon qizimizni maqtay qolaman. Janob, menimcha maqtovlaringizni yozma ravishda topshirsangiz ma'qulroq bo'lardi. Oyim ham o'qirdi. Bo'lmasa, ko'zlari haqida gapirmayman. Shu yoshda qomatingiz buncha ajoyib. Menga ham ayting. Lekin sen yoshlar ustingdan kulishyaptimi? Mayli qo'yavering. Axir qarib qoldim-ku. Qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboringlar. Sizlarga nima kerak o'zi? Ko'ngling yosh. Yaxshiroq ishlasang, unvoningni oshiraman. Albatta, harakat qilaman. Bular oyimni o'g'irlab ketishibdi. Sen nimani kutyapsan? Ketyapman. Ruxsat bersangiz men ham boraman. Albatta. To'xtanglar. Unga aytib qo'y. Aynan nimani? Bugungi pul. Bu yerga kelgan bo'lsangiz, demak, himoya qiluvchilar zo'r emas ekanda. Mo'jizaviy urug' shu yerda. Oyim qani? Bu yerda shart qo'ymang. Xohlasam sizni yo'q qilib yuborib, urug'ni tortib olishim mumkin. Qutining ichida qurilma turibdi. Flashkang bilan urug' kuyib ketishi aniq, shuning uchun hech nimani qo'lga kiritmaysan. Tushundingmi? Endi holing voy bo'ladi. Qani? Olib kelinglar. Oyjon. Yaxshi uxlab turdingizmi? Yaxshi ovqat berishyaptimi? Bunday tashlandiq joyni hojatxonasi ajoyib ekanligini kim ham o'ylabdi deysiz? Oyimni qo'yib yuboringlar. Keyin mo'jizaviy urug'ni beraman. Bu yerda men talab qo'yaman. Qutini menga ber. Bo'lmasa to'yin oyingni oyog'ini sindirishiga guvoh bo'lasan. Nari tur. Yana bir marta tugmani bossam, to'yingdan umidingni uz. Tezroq oyimni qo'yib yubor. To'yin? Yana qanday to'yin? Tugmani bossishing mumkin. To'yin menman. Bu shunchaki chasiyu. Meni qo'rqitishim. Ataylab hammaga uni to'yin deb aytdim. Xo'sh, men kim bo'lishim mumkin? Uni jazmanimi? Bu nima? Ko'ngil xushlikmi? Uni qo'yib yubor. Bo'lmasa yelkasidan otaman. Qo'rqma, u o'lmaydi. Faqat joni qattiq og'riydi. Yaxshi. Urug'ni ber.
Aldın sınav kurumuz. Su. Zor narsa ekan. Qaytishing bilan aytgan hisob raqamimga 5 million euro o'tkazasan, shunda onangni qo'yib yuboraman. Nega senga ishonar ekanman? Men ayolman, erkak emas. Gapimda turishim shartmi? Nima qilyapsan? O'g'lim, bas. Bola jonim. Tegma. Oyi, sizga bir gapni aytmoqchiman. Gapir. Selin, sen atana allaqachon o'rganib bo'lganman. Azamatim. Kampirni olib keting. Tezroq. Yur. Oyimni qutqaramiz. Kampir yana asqatadi. Onu bağlap koyayım.
Biz ko'pchilikmiz, bizni yenga olmaysan. Meni kutmanglar. O'zingiz uddalang. Biz ko'pchilikmiz, bizni yenga olmaysan. Kaho, ehtiyot bo'l. Gazanda qiz juda makkor. Menga teng kelmoqchimisizlar? Unutma, men shu yerdaman. Agentni sezmadman, a? Biz ko'pchilikmiz. Biz ko'pchilikmiz. Ko'pchilikmiz. Biz ko'pchilikmiz. Uch kishini yenga olmaysan. Morga. Polat teri texnikasi. Kung fu'ni zo'r bilar ekan. Sen menga yoqa boshlading. Polat terimi? Ha. Unga qarang. Nima uchun? Qara ya, u xavotirlanyapti. Silikonli protez qo'ydirganmikin? Davom etinglar. Protez qo'ydirmaganman. Fomo, og'zini och. Ancha azob, oddiy mevalarni tepa. Ey xudo. Oyjon, taqib oling. El. Taqib ol. Tezroq. Oyjon. Oyjon, bardam bo'ling. Shlyapa. Shlyapa.
Kaho! Işla! Aldın siz! Vakt yok! Aldın sizle! Alo? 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 Kim bu? Men bo'man. Hay. Nima bo'ldi? Kech nima? Dam olayotgandim. Qo'ng'iroq qilay dedim. Qayerdasiz? Samolyotdaman. Biror gap bo'ldimi? Yo'q. Mayli, keyin gaplasharmiz. Samolyot qo'nyapti. Sog' bo'l. Xo'p. Alo. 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 Ishingizni tushunaman. Agar xavfli topshiriq bo'lsa, rad eta qoling. Dunyoni qutqarganingiz yaxshi, ammo tirik qoling. Mayli, vaysama. Vaqtim tugadi. Keyinroq qo'ng'iroq qilarman. Ko'rishguncha. Hayır. Катапульта. Xotinimga qo'ng'iroq qildim. Tug'ilgan kuning bilan rahmat. Voy senga. Buncha ajoyib. Oyjon, bu janobki, bo'yining boshlig'i. Dadangni boshlig'imi? Juda xursandman. Ulug' xonim, juda ham go'zalsiz. Dunyoni qutqarganingiz uchun sizga katta rahmat. Qo'ysangiz-chi. Butun dunyo nomidan tashakkur. O'g'lingiz ajoyib ekan. Uni uzoq maqtab yuraman. O'zingni mardona tutding. Meni kinoga olib borasanmi? Kechikding. Sherik tabi bo'ldim. Kim bo'ldi u? Mittvoyim. U menga ko'proq mos keladi. Xonim, necha yoshdasiz? 28daman. 28mi? Ko'rinishingizdan sira ham o'xshamaysiz. 28 yoshlilarga nisbatan ancha yoshroq ko'rinasiz. Bo'yi. U yerda nima qilyapsan? Nega uni suratini osib qo'ydingiz? Ilgari bu dadamning surati edi. Yana ham adashtirmasin. Yangi otalik bo'ldim shekilli.
Boyi, tuzuk musun? Yok. Ağır yaptı mı? Çaşkarı geç, hayli. Hop. Akacan, vrantasını kötü yapsız mı? Fomo kelişke vada bergandi. Ana keldi. Kechikkanim uchun uzr. Tabriklayman. Rahmat. Mayli, men boray. Ishlar qalay? Men Loka Homan. E'tibor berma. Uni hibsga olgandim. Darhol bu yerga kelardim. Bo'lmasa kech qolardim. Uni yigiting deb o'ylabman. Dedim shunchalik rasvo deb o'yladingmi? Haqorat qilmang. Kelishgan o'g'irlar ham bo'ladi. Voy. Qo'li namuncha qattiq. Balki ovqatlanarmiz. Yangi topshiriq oldim. Braziliyaga ketyapman. Qaytgach ovqatlanamiz. Bo'pti. Ko'rishguncha. Alo. Samolyotni tayyorlang. Braziliyaga uchamiz. İyi, nega bo'yining surati bu yerda turibdi? Nima? Rashkin kelyaptimi? O'rniga seni suratingni ilib qo'yaymi, a? Nima deysan? Bu shart emas. Faqat mana uni oq-qora qilib qo'yinglar. Endi mo'jizaviy uruk haqida biladiganlar men va Lokaxo. Dunyoni yaxshiroq qila olmadik, ammo yomonroq bo'lishdan ham asradik. Bo? Yo. Balki o'g'irlarsiz? Yo, o'g'irlasam yo bo'lasan. Yaxshi. Barakalla. Biomasterman. Biomaster kir yuvishga moster. Film Favora film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi.